To'rtta o'g'illi oyisi kelganman oldimga. Qachon qaramasa, подарка bilan shu mani erkalatadi. Endi yana bitta qiz tug'dirishim kerak edi shu qizga. Kelinglar shu mani Voy, mani o'g'ilchalar. съёмка larim, Keling, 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 voykalarim. keling. Yaxshiyam kelishadi aylangani. Endi ular faqat aylangani kelishadi. Oldin oyisi лечение ga kelardi, endi oyisi bolalarni parklarga olib keladilar. И подарка lar mana hozir ochib ko'rsataman. Butun klinika mana shu Azimaxon to'rtta o'g'illi onasi kim aytadi? Opachasi deylik. Tabriklaymiz! Yana ikkita o'g'limiz aytdi, kichkinamiz bilan kattamiz, bekinib turishardi. Biz indamaymiz. Bu yerda yanam joyimiz bor. Yo'q, bular emas. Tabiiy. Tabiiy, ana Farg'ona, Namanganlarni havolarida mazza qilib bizga bir roket ketganda bo'lgan laylalarimiz. Tabriklaymiz! Tabriklaymiz! Yana bu лечение qilamiz, endi keyingisida yana 5